بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال بيبتلاد بر انسان 6 سو تيخدب اوي سو توغن كين اول جسالر 5 سو تيخ بوب چقن تقريبا وابو انسان عال دب سوتكن. سوال دخل اساس شو اند اونجا اتلسا كورو والي دار دا ديبت اصل دا خواهز دا حقا تنم 5 سو تيخدب يازلگن بوغن. Bu odam aytibdi-ki, yo, bu shunchaki qog'ozdagi gap, asli 6 sotik deb sotgan. Haqiqatda o'lchasalar, keyinchalik 5 sotik bo'lib chiqqan. O'zi bir durust odam shunaqa qilib aldab sotdi, nima qilamiz deyaptilar. Bu uyning 1 sotig'i 20 ming dollar debdilar. Shuncha miqdorda katta pul endi, ya'ni shunga aldanganlar. Xo'p, demak, albatta Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Man g'ashshana falaysa minna." Kim bizni aldasa bizdan emas deganlar. Hajga borganmi, namoz o'qidimi, roza tutganmi, farqi yo'q. Musulmonni ko'ziga cho'p tiqdimi, musulmonni orqasidan pichoq sanchdimi, ya'ni aldadimi musulmonni, tamom. Bu odam Rasululloh aytayaptilarki, bizdan emas deyaptilar. Ya'ni biz deganda, chunki biz bir butun jasadmiz musulmonlar. Qanday siz masalan o'zingizni oyog'ingizga bir bolta urib, o'zingizni oyog'ingizga bir pichoq sancha olasizmi? Yo'q. Musulmonlar ham bir shunaqa bir jasad deganlar. Qanday qilib inson o'zining jasadiga bir ziyon yetkazib, go'yoki shundan xursand bo'lib, keyin qochib qutulib bopladim deb yura oladi? Kimga zarar qilyapsan? Kimni aldayapsan? Alloh oyatda nima degan? Yuhodiyuna Alloha vallazina amanu va ma yaqdauna illa anfusahum va ma yash'urun. Ular Alloh va iymon keltirganlarni aldayapmiz, boplab yuribmiz deb o'ylashadi. Holbuki sezmaydilar, o'zlarini o'zlari aldab yurgan bo'ladilar degan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bozorga keldilar. Bug'doy turgandi. Bug'doyni tagiga qo'llarini tiqib ko'rdilar. Bug'doy nam edi. Nima bu dedilar? Ya'ni bug'doy nam bo'lgan ekan, og'ir keladi tarozida. Nega nam bug'doy sotyapsan deganlar. Haligi odam aytganki, "Ya Rasululloh, asobat hussama." Yomg'ir tegib qolibdi-da, men atadan qilmadim degan. Qasdan qilmadim-ku deganday qilib aytgan. Rasululloh aytganlar, yomg'ir tegib qolsa ustiga chiqarib qo'y, yozib qo'y deganlar. Keyin yuqoridagi hadis aytganlar, kim bizni aldasa bizdan emas. Qarang, demak, tasodifiy sabablar bilan ham inson, lekin agar shu bir narsani aldab sotib yuborsa, baribir gunohkorligidan chiqmas ekan. U tasodif edi, yomg'ir yog'di, tegdi. Lekin shuni ham aytmasdan, shuni ham ko'rsatmasdan o'zida ko'rib olsinida degan gap ketmaydi. Rasululloh hadisda aytganlarki, "Al bay'ani bil khiyar ma lam yatafarraqa fa idza bayyana buraka lahum fi bay'ihima." Savdo qiluvchilar savdolarida bor gapni bayon qilib savdo qilsalar, tovarda aybi bo'lsa aybini, pul qancha bo'lsa shunchaligini, ana ularda savdosiga barakat beriladi deganlar. Agar berkitsalar savdolarning barakasi o'chiriladi deganlar. Shuning uchun yuqorida oyatda aytdiki, o'zlarini aldaydi. Kimni aldaydi boshqa? Allohni aldayman, iymon keltirganlarni aldayman deydi, holbuki o'zlarini aldaydilar. Sezmaydilar. Siz yuraverasiz, men aldaganim yo'q o'zida deb. Alloh aytyapti mana, sezmaydi. O'zini o'zi aldab yuribdi lekin deb. Alloh taolo oyatda, "Ya ayyuhallazina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Ey iymon keltirganlar, o'rtalaringni mollaringni botil yo'l bilan yemanglar degan. Illa antakuna tijaratan an taradim minkum. O'zaro rozichilik bilan tijorat bo'lsa joiz degan. Tijorat qachon rozichilik bilan bo'lmadimi? Harom. Topgan pulingiz harom, agar sizga qozi halollab bergan bo'lsa ham. O'z qo'li bilan bergan bo'lsa ham. Lekin aldanib qoptimi? O'shandan siz bu pulni olishingiz harom bo'ladi. Xususan yer sohasida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, kim bir qarich yerni zulm yo'li bilan tortib olsa deganlar, shuni 7 qavati bilan qiyomatda bo'yniga bog'lanib keladi deganlar. Siz hozir mana zulm yo'li bilan bir insonga bir yerni sotdingiz. Bu mu'min musulmonning ishi emas. Mana inson agar hajga borgan bo'lsa, namoz o'qiyotgan bo'lsa, shu hajni hurmatini qilgan bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aynan shu hajda turib nima deganlar? Umrlarini oxirida qilgan hajlarida aytganlarki, "Ala
inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha ala falyuballighi shahid al-ghaib. Bilinglarki sizlarning jonlaring bir-birlaringga harom deganlar. Mollaring bir-birlaringga harom. Obro'laring ham bir-birlaringga harom. Mana shu kunning hurmatichalik. Arafa kunida turgan bo'lganlar. Shu oyning hurmatichalik, Haj oyida turgan bo'lganlar. Mana shu shaharning hurmatichalik deganlar, Makkada turgan bo'lganlar. Shunday harom. Musulmonning qonini to'kish, obro'sini yeyish, uni molini yeyish buni yuqoridagi Ka'bani obro'sini to'kish bilan barobar yoki Arafa kunini obro'sini to'kish bilan barobar bu. Bu din bir butun narsa. Bir joyga amal qilib, ikkinchi joyda mamlaqangi qilib insonlarni molini yeyishlik inson bu bilan dindor bo'lib qolmaydi. Rasululloh hadisda shuni ogohlantirganlar. Atadruna manil muflis. Haqiqiy xonavayron bo'ladigan odam kim bilasizlarmi deganlar. Sahobalar aytishadi, ya Rasululloh, bir dirhami ham, bir dinori ham yo'q bo'lgan inson shuda. Ana shu insonni nima xonavayron bo'lgan odam deyiladi. Rasululloh aytganlarki, unaqa emas. Haqiqiy xonavayron bo'lgan odam qiyomat kunida keladi. Tog'lardek hasanot topib keladi. Lekin mananı urgan, mananı molini yegan, mananı so'kkan kelib ular hasanotlardan oladi, hech vaqosiz qoladi deganlar. Keyin har kim jahannamga sudraladi. Demak, siz ibodat qildingiz degani bo'ldi degani emas. Ibodatingiz o'zingiz bilan Alloh o'rtasidagi ish. Bu foyda berishligi uchun bandalar bilan bandalar o'rtasidagi haqlarni ham ado qilib qo'ygan bo'lishingiz kerak. Bo'lmasa Alloh huzurida bu foyda bermaydi. Demak, buni qaytarish kerak. Hozir aldab sotibdilarmi? Qaytarish kerak. Ya'ni ziyoda pulni egasiga qaytarib berish kerak. Agar ziyoda pul yo'q bo'lsa, kerak bo'lsa savdo bo'lsa ham bo'ladi. Aldangan odam ixtiyorda bo'ladi. Savdoda katta aldangan odam savdoni buzishga ixtiyor bo'ladi. Arzimas 1 so'm 2 so'mga aldangan emas, unaqa narsalar kechiriladi, lekin katta miqdorda hozir mana bir sotik yer shuncha pul tursa, shuncha pulga aldangan odam haqiqatda bu ixtiyorlik deyiladi. G'amdul fahish deyiladi buni fiqhda. Ya'ni katta aldanish. Unaqa odamga ixtiyor beriladi. Xolis savdoni buzaveradi. Qaytarib ber deydi pulni, talab qiladi. Xohlagandek qilib talab qilsa bo'ladi. Yoki bo'lmasa mana aldangan miqdorinchalik pulimni qaytarib ber deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida bir kishi bo'lgan. Ana shunaqa savdolarda aldam qolavergan. Odamlar uni aldab qo'yavergan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda aytganlarki, "Ida bi'ta faqul la khulaba." Agar bir narsa sotsang yoki olsang aldash yo'q deb oldik yoki sot deganlar. Aldash yo'q deb. Agar shundan keyin ham aldasa bu inson haqqi bo'ladi. Men aytgandim senga, mana hozir ham xuddi shunaqa bo'lyapti. Buni notariusdan o'tkazayotgan paytda qaralgan, 5 sotik yozilgan. 5 sotik ku desa, yo'q, bu shunchaki qog'ozda degan. Demak, bu sizni ogohlantirgan. Endi keyinchalik mana bu aldam qolganligini bildimi? Tamam. Siz unda yoki savdoni qaytarishingiz kerak pulni berib, yoki ana shu ziyoda miqdorda olgan pulni qaytarib berishingiz kerak bo'ladi. Inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Rasululloh hadisda aytganlarki, bu zulm qiyomat kunining zulmatlaridan, qiyomat kunida boshiga zulmat bo'ladi. Va man yaghlul va man ghalla yati bima ghalla yawmal qiyama. Kim birovni haqqini nohaqdan olsa, va man yaghlul yati bima ghalla yawmal qiyama. Qiyomat kunida shu bo'yniga ortgan holatda keladi deganlar. Alloh a'lam.